Hammaga salom. Usmoniylar qayi bo'yindanmi keladi degan teoriya bor. Aslida bu teoriya tamoman noto'g'ri. Buni sababi nima uchun desalaring, Usmoniylar haligi avval g'ozilar davlati deb atalgan. Hamma o'sha yerga g'ozilik qilish uchun borgan, islomni yoyishgan. Faqat 4-sultoni Yildirim Bayezid vaqtida Amir Temur bilan urush qilgan. Amir Temurga yengilib, asir tushib, haligi bo'lgandan keyin butun Anatoliyadagi eski kichik beyliklar, misol uchun Qaraman o'g'illari, Mentesh o'g'illari, Aydin beyligi, Isfandiyar o'g'illari, bular oldida haligisi obro'si tushib ketgan. O'zini obro'sini tushganining yana bitta sababi Temurning o'g'li Shohrux Mirzo Anadoluni haligi tarafiga, sharqiy tarafiga kelganda Sulton 2-Murodga bitta xilaf jo'natgan. Xilaf bu haligi to'n degani, qisqa biz hozir kun tili bilan aytganda, to'nni jo'natgan vaqtda shu to'nni kiy degan, bu senga degan meni haliginim degan, nima deydi? Meni degan g'arbdagi degan beyimsan degan. Ya'ni o'zidan kuchuk ko'rgan. O'shanda 2-Murod Shohruxdan qo'rqqanidan haligi to'nni kiyishga majbur bo'lgan. To'nni kiygandan keyin haligi boshqa beyliklar kulgan. Aytganki, degan sen degan Usmoniylar degan shuncha qudratli davlat degan qaydagi degan haligi Mavonnahrdan kelgan bitta haligini degan hukmdordan degan qo'rqyapsanlar Temuriylardan degan. Keyin o'sha paytda 1444-yil, eslab olinglar shu kunda, shu datani. O'sha yerda Yazidzoda Ali Afandi degan bir haligisi bo'lgan uni. Tarixchisi bo'lgan, qarochi. O'sha aytganki, sizda degan, bizda degan, uni oshirishda degan bitta yo'li bor degan. Biz degan o'zimizni degan bo'yimizni degan, ya'ni kelib chiqishimizda O'g'iz xonning 3-o'g'li qaylarga borib taqaylik degan. O'shanday qilsak degan, bizda degan boshqalar oldida obro'miz oshadi degan va shunday qilib ular o'zini obro'sini oshirish uchun o'zini qayi bo'yindan deb atashni boshlashgan. Lekin haqiqiy narsa bu narsa 1444-yildan boshlangan. Ya'ni 2-Murod 6-sultoni davridan boshlangan. Ya'ni o'sha Fatih Sulton Mehmetning otasining davridan boshlab yozishni boshlagan. Agar e'tibor qilgan bo'lsalaring, Fatih Sulton Mehmet ham quydirgan to'plarning ustiga o'sha qayi haligisini belgisini qo'yib ketavergan. Shuning uchun ungacha bo'lgan davrda hech qanday yozma manba yo'q bularning qayi bo'yindan kelishi haqida. Shunday qilib Usmoniylar o'zini haligi obro'sini oshirish uchun ham xuddi shunday bir haligi masal o'ylab chiqarishgan. Mayli. Bu haqda yana qilamiz. Agar Usmoniylar tarixi haqida bir qiziqarli bir narsa istasangiz, menga obuna bo'lib, qilib savol kommentariyalarni yozib qoldirib qo'yishingiz mumkin.